sotishni savdoni oshirish uchun ABC analizdan foydalanish. Bu ham juda muhim analizlardan biri. ABC analizni eshitgansizlar, ko'pchilik savdoda bor. Har qanday mahsulot yoki xizmatlar 3 ta turga bo'linadi, ABC turlariga. Birinchi 20 kundan 40 kunga bo'ladigan tovarlar bo'ladi. 40 kundan 60 kun va 60 tepasi 90 kungacha bo'lgan tovarlar. Ya'ni 20 kundan 40 kungacha bo'ladigan bu xadovoy tovarlar, tez sotiladigan tovarlar. Lekin o'sha 40 dan 60 bo'ldimi, bu o'rtacha sotiladigan tovarlar. Xadovoy emas u, o'rtacha sotiladigan tovarlar. Uchinchisi o'sha 60 dan 90 mi, o'sha kam sotiladigan. Nima qilish kerak desa, endi bular tez sotiladi, takki-tak xadovoy. Postoyanno eng kamida 60% mana shu xadovoydan zakaz qilish kerak har doim. Har doim xadovoydan sizni zakazingizni 60% tashkil qilish kerak. Ikkinchisi 40 kundan 60 kungacha bo'lgan tovarlarni o'z narxida bo'lsa ham uje otdimi, 60 kungacha sotilmadimi, bo'ldi kutib o'tirmagin deyapti. O'zini narxida bo'lsa ham sotishga harakat qilish kerak. 30% dan oshmaslikka harakat qilish kerak bunaga toifadagi tovarlar. Agar 30 mumu tovaringiz ko'p bo'lsa, birinki siz zakazda juda ham katta xatolikka yo'l qo'ydingiz. Boshida nima dedik? Tadbirkor sotganda foyda ko'rmaydi, sotib olganda. Mana shuning uchun ABC analiz o'ta muhim hisoblanadi. Endi o'zi 60 kundan ham oshib ketgan bo'lsa, uni deyapti, o'zi narxida emas. Aksiya qilib bo'lsa ham tezroq pulni bo'shatish kerak. Va uni o'rniga deydi, har doim yangi mahsulot olib kelgan. Yangi. Bundan ham bunga ham qo'shmagan, yangi assortiment, yangi nimadir chiqqan bo'ladi-yu. Yangisini qo'shib zakaz qilish kerak bo'ladi. O'shaning uchun har gal partiyada zakaz qilishingizda har oyda qiladigan bo'lsangiz, har haftada yoki har 2-3 oyda bo'lsa, oldin analiz qilib, keyin zakaz qilishingiz kerak. Chunki har doim biz aytdikki, tadbirkor sotganda foyda ko'rmaydi, sotib olganda. Biz mana sotuvchi mana efilda boshida o'yladik, assortiment ko'p bo'lsa zo'r ketadi deb o'yladik. 280 xilni zakaz qildik. Boshida daje qozoqlar biz bilmaymiz, nima kechini bilmaymiz, qozoqlar ro'yxat berdi bizga. Mana shu narsalar bizda zo'r ketadi deb. Ulardan kelib chiqib biz zakaz qildi. 260 mi, 280 xilini. Olib keldik, boshida maksimum 100 tasi ketdi. 180 xilni talab juda kam, unaqa bizda unaqa ketmas ekan. Ularda ketar ekan, haligacha mana 2 yildan oshib nima endi skidka aksiyalar bilan sotayotdim shu narsani. Nimaga? Zakazda o'zi xato qildikda, tushunasizmi? Zakaz o'zida xato, xadovoy tovar nima bo'ladi? Bunaqani qilmasdan qilsangiz, xadovoy tovarga postoyanno puliz bo'lmaydi-da, ne xadovoyda puliz muzlab yotaveradi. Ostatkingizda pul muzlab turaveradi, yana chetdan pul jalb qilishga nima bo'lasiz? Yana majbur, yana qarz, yana investor, yana kredit. Aslida mana pullaringiz nima muzlab yotibdi. Biznesga bitta pul tiqdingizmi, bo'ldi, boshqa pul tiqish kerak emas, pul generatsiya qilish kerak. Faqat to'g'ri tahlil qilgan holatda pulni proporsiyasini to'g'ri belgilash kerak bo'ladi. Yoza oldinglarmi? O'shaning uchun mana shu analiz zakazda o'ta muhim hisoblanadi, o'ta muhim hisoblanadi. Daje buni ABC va XYZ degani bor, uje marjinalniz nuqtai nazardan tahlili bor, no xatiya bu shu tahlil qilsanglar ham, bunaqasiga ham gorizontal va vertikal deydi, bunaqasiga ham tahlil qilish kerak, ya'ni daromad jihatdan, marjinalni jihatdan qanchalik effektivlik, son va sifat degan narsa bor har bir narsada. Xatiya bu sonida hozir qilsanglar, keyin uje kam ketadi-yu, lekin qimmat ketadi, ko'p foyda qoladi. Uni ham tahlil qilish kerak bo'ladi. Ko'p ketadi, lekin u hech narsa qolmaydi sizlarga. Magnitni produksiya u. Uni ham tahlil qilish kerak bo'ladi, magnitni produksiya. Ko'p ketadi, lekin sizlardan pastga qolmaydi, lekin magnit. O'shanga deb keladi, qolgan narsani olib ketadi. Ikkinchi eng katta tahlil portfel produkt deydi. Aynan produksiyangizni portfelini mana shu holatda tahlil qilishingiz kerak. Boston o'sha bu Harvardda meni o'rgatadigan o'sha portfel produkt tahlil qilish yo'li